Mana misol uchun insonda o'lim holati bo'ldi, u shundaylicha bo'ldi, o'libdi, shunday yotavermaydi. U odamni xulqi atvori qanaqadir ayon bo'ladi. Andishasizlik bilan yomon so'zlarni aytib, urushib talashadigan ayollar o'lganda, Alloh panohida asrasin, og'izdan najosat chiqadi. Najosat axlat. Keyin mani bunga anaqa qildim deb erkak g'assollardan so'radim. Qanaqa? Erkaklarda qanaqa bo'ladi bu desam, aroq ichadigan, keyin rosa so'kinadigan. So'kinish, misol uchun, so'kinishni namozlarni 5 vaqt qilib qo'yib, islomni ham tushuntirib so'kinadiganlar bor, ular ham ehtiyot bo'lsin. Og'izlaridan shunaqa narsa chiqadi. Keyin Qur'onni o'qimaydiganlar bor. O'qishmaydi umuman. O'shalardan ham shunaqa. Keyin mayitda hid bo'ladi deyishadi-yu. Qur'onni o'qib yurgan odamda, misol uchun, favqulodda vafot etgandan keyin bir xatda qolib ketsa ham, Qur'on bilan yurgan odam Qur'onni o'qib yurgandan keyin kimyo deyiladi. Kimyoviy narsalar achimaydi. Inson ham Qur'onni o'qib yurgandan keyin qonda yuradi, yuragiga joy bo'ladi. Butun vujudingizga Allohning kalomi emgandan keyin sizdan yomon hid chiqmaydi.